Deputatlar Oliy Kengashning Respublika davlat mustaqilligi to'g'risidagi bayonotini qabul qildilar. Tegishli qarorga muvofiq O'zbekiston SSRning nomi O'zbekiston Respublikasi deb o'zgartirildi. Mustaqillik belgilangan kun 1-sentyabr 1991-yildan boshlab bayram kuni deb e'lon qilindi. Bu kun dam olish kuni deb hisoblanadi. Shu kuni O'zbekiston prezidenti Karimov jurnalistlar bilan uchrashdi. O'zbekiston Oliy Kengashining Jumhuriyat davlat mustaqilligi to'g'risida qonun qabul qilgan navbatdan tashqari 6-sessiyasi yakunlanishi bilanoq o'tkazilgan bu uchrashuvda ommaviy axborot vositalarining rahbarlari, ro'znomalar va oynomalarining, radio va televideniya xodimlari, ittifoq nashrlarining O'zbekistondagi muxbirlari, Washington Post gazetasining muxbiri Jim Rupert qatnashdi. Jurnalistlar bilan bo'lgan uchrashuvda bundan buyon O'zbekiston siyosiy va iqtisodiy jihatdan mustaqildir. Endilikda u qardosh respublikalar bilan ham, chet el davlatlari bilan ham teng huquqli davlat sifatida aloqalar bog'laydi deb ta'kidlandi.